Ana hujjat bu 507. 507. 20 yili ham, yilini ham hisobga olish. Yili ham yaxshi. 2020. Ha, 75500. Ha, yurgani ham 80000 bo'lgan. 75500 ga do'stlar nima deysizlar? Mana 900 ga olaman, 900 ga izlab yurgan tanishlar bo'lsa, tashab qo'yaman. Balki bugun menimcha kayfiyatim yaxshi shekilli, Jahongir. Bugun vaqtida kelmanda bo'lmasam, ha, bozorga. Yo, shay aytaman. Bu prodoyimiz 2009-yil. 2009. Shu prodoyimiz bor. 120 talik. Hop, bu 2008. Birinchisi turgan oq. Oqi. Aha. Qorasi ham 2008, bunimiz 2009. 2.7 motor. Mana shu. 2.7 motor. 2.7 motor, metan gazi bor mana mashina. Ha, metan ustunlig'i. Metan gazi bor, ha. Ko'rsatsak bo'ladimi? Ha, tegida.